Xalqimizda qalovini topsang, qor ham yonadi degan naql bor. Zotan ishning ko'zini bilgan inson har qanday sharoitda ham farovon yashashi mumkin. Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida istiqomat qiluvchi yurtdoshimiz toshloq yer maydonini o'zlashtirib, yaxshi daromad olishni mo'ljallayapti. U ayni vaqtda shifobaxsh o'simliklarni parvarish etmoqda. Hozirgi lavhamizda mahalladagi hokim yordamchisi ko'magida o'z ishini boshlagan yurtdoshimiz faoliyati haqida so'z yuritiladi. Olmaliq shahrining Terakli mahallasida joylashgan bu hudud notekisliklardan iborat. Soy bo'yi va shag'al toshlik yerda odatda dehqonchilik qilishning imkoni bo'lmaydi. Ammo Karimqul Topilov ko'p mashaqqatli ishning boshini tutdi. Shag'al qatlam olib tashlanib, tuproq va o'g'it kiritdi. Hozir boshqa qovoqlarga nisbatan xushta'm va shifobaxshligi bilan alohida farqlanadigan nav tanlab ekilgan va yuqori hosil ko'tarish arafasida. Turgan joyimiz toshloq joy edi. Sherga tuproq soldik, oziqlantirib ektik, mana shu oshqovoqlar hosil bo'ldi. Bu juda ham C vitamini, qon foyda, inson salomatligi uchun. Ikki xil nav bor ekan. Mana nar tomonda turganimiz, mana paraglari yaxshi turibdi. Bu chidamli, iqlim sharoitiga chidamli. To'g'ri tashkil qilinsa, bu narsa natijasini beradi yuqori. Karimqul aka ochgan yer maydonining bir qismida bugun shifobaxsh giyoh ekilgan. Uning barglari emas, asosan ildizidan farmatsevtikada yurak-qon tomir kasalliklarini davolashda foydalanadi. O'simlik ildizi ekstrakti farm bozorida xaridorgir va dehqon yaxshi daromad olishni ko'zlayapti. Mana bu yilda mana shu azimdor valeriyani deyishadi. Shu narsani ekdik. Mana ik maslahatlashgan holda hokim yordamchisi Shohrukamiz bilan nima qilib mana ekdik. Büyülgilde birinci yıl ekiliş. Mücazımız şu ki bizi farmasevtikada bu narsa işletilirdi. Azim doğrunu yer tarafı yetiştiriş için bizge istihanlar gerek bularak yani. Biz şunu ihtiyacını sezdik. Terakli mahallasidagi hokim yordamchisi Shohrux Ismoilov bugun nafaqat Karimjon akaga urug' va ko'chat yetkazishda ko'makchi bo'lmoqda, balki mahsulotining xaridorini topishda ham yordam berishni mo'ljallagan. Shuningdek, Komiljon akaning murojaati asosida issiqxona barpo etilishiga ham bosh-qosh bo'lib turibdi. Agar Karimjon aka va hokim yordamchisi boshlagan ish samara bersa, bu qishloqlik yana ko'plab odamlar kelgusi yildan shifobaxsh o'simlikni parvarish etmoqchi. Bu narsa albatta o'zimizning mahalliy bozorimizda ehtiyoji bor, chunki bu narsa hali bizda O'zbekiston iqlimida ommalashgani yo'q. Bu tog' hududlarida o'stiradigan ko'chatni topib olib keldik. Bu valerianka ko'chatimiz Janubiy Amerikalarda o'sadi, tog'li hududlarda o'sishadi, bu o'stirishadi. Har bir oila tadbirkor dasturi asosida Topilov Karim akaga issiqxona uchun mablag' ajratib, issiqxonamizni qurilish jarayonlarini boshlab ham qo'ydik. Har bir hududning o'ziga xosligi bor. Olis va tog'li hududlarning joylashuvi hamda iqlimi to'g'ri hisobga olinsa, yaxshi daromad olish va farovonlikka erishish mumkin. Bugun Teraklida yashayotgan aholi buni teran anglaydi.